Mashinada yurib ham bo'lmaydigan bo'lib ketdi. Asabingiz buzilaveradi hadeb. Bu yana signal cholyapti. Qayta-qayta signal cholish ko'rsatib qo'yaman bunga. Ya, aka, nima qilasiz? Asabingizni buzib tortishib. Ketdi, haydang. Aralashma, mashinaga chiqib o'tirib tur. Yana sanmi? O'tgan safar поворот yoqmay asabimni buzoding. Bu safar arqamdan kelib signal chol asabimni buzyapsanmi? Nima ataylab qilyapsanmi menga qara? Nima ataylab qilaman? Tez-tez yuring deb signal cholyapman-da, otog'on. A zangga yonsa yuraman, sariq yonishimda sira signal cholasan, shtrafga tushsam san to'lab berasanmi? Ha, bo'pti, ketavering amaki. Uzr. Uzr so'ramaganda san bilan boshqacha gaplashardim. Bo'ldi, o'tar, aralashma. Tezroq yuring amaki, shoshib turibman. Sen men bilan hazillashasan, hozir signal cholma deb turib, yana cholyapsan. Ba, beg'un. Qoling, qoling, zaman. Yo'qol. Mana shu rubli bir boshingga uraman, endi signal cholmaydigan bo'ldi. Voy amaki, nima qilganingiz bu? Olib kel o'limi? Men qanaqa ketaman? Qanaqa ketishingni bilmadim. Bundan keyin signal cholmaydigan bo'lding. Mana shu videoni arqadan kelib signal choladiganlarga jo'natib qo'yasizlar. Lobimdan chiqmas, rul pulini sug'urib olaman.